psixologlarga keladigan bo'lsak, psixologlar bo'yicha yangi qonun loyihasi chiqaz, albatta xudo xolasa yaqinda qabul qilinadi. Endilikda oliy ma'lumotga ega bo'lmasangiz hech qanaqa psixologman deb o'zingizni preподносить qila olmaysiz. Psixologiya buna xizmatlar ko'rsatib, kurslar sotib, xullas shunga o'xshagan faoliyat obora olmaysiz. Bu juda ham quvonarli hol. Keyin boyiga aytgandek gapim. Hozirgi kungacha iltimosnomalar bilan mutaxassislarni straничкасыni, ism familiyasini oshkor qilmayapman, lekin bo'ldi, bu oxirgisi. Bundan keyin har bitta pulini qaytarayotgan mani mijozimmi, kimga kursga pul to'lagan, qanaqa kursidu, hammasini ochiqchasiga e'lon qilaman. Menga ortiqcha yozib, telefon qilib iltimos qildirtirmanglar hech kimdan yoki boshqalardan. Qonunga amal qilinglar, topganinglar halol bo'ladi, hech kim huquqi buzilmasa, sizlarning ham barakangiz bo'ladi.